Assalomu alaykum, hurmatli pensionerlar, ota-onalarimiz, buvijonlar va bobojonlar. Bugun men sizlarga juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Iyul oyida pul olish, pensiya to'lovini kechiktirmaslik. Ortiqcha yugur-yuguriga tushib qolmaslik uchun ulgurib bajarish kerak bo'lgan 5 asosiy ish haqida gaplashamiz. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, vasiylariga va pensiya pullarini bank kartasi orqali oladigan oilalarga tegishli. Chunki bitta hujjat kechiksa, bitta arza yozilmasa yoki bitta ma'lumot yangilanmasa, odam o'z vaqtida olish kerak bo'lgan pulini kech olishi mumkin. Men bugun hammasini oddiy tilda misollar bilan tushuntiraman. Videoni hozirroq oxirigacha ko'ring. Chunki 5-bandda ko'pchilik e'tibor bermaydigan, lekin eng ko'p muammo chiqaradigan masalani aytaman. Kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar aynan o'z vaqtida eshitilsa foyda beradi. Avvallari ko'pchilik pensiyani bir xil tartibda olib yurardi. Kimdir pochta orqali naqd pul olardi, kimdir bank kartasiga tushirar edi, kimdir farzandi yoki ishonchli vakili orqali olardi. Odamlar ko'pincha har oy kelib turibdi-ku, demak hech narsa qilmasam ham bo'ladi deb o'ylardi. Lekin hozir tizimlar tobora raqamlashtirilmoqda, ma'lumotlar bazalari bir-biri bilan solishtirilmoqda. Bank kartalari muddati, yashash manzili, shaxsiy hujjatlar, ishonchnomalar va hisob raqamlari bo'yicha tekshiruvlar kuchaymoqda. Shuning uchun men pensionerlarga doim aytaman, pul kelmay qolsa bu har doim ham pensiya bekor bo'ldi degani emas. Ko'pincha sabab oddiy bo'ladi. Karta muddati tugagan, pasport ma'lumoti yangilanmagan, bank hisob raqami yopilgan, ishonchnoma muddati o'tgan, yashash manzili yoki telefon raqami noto'g'ri ko'rsatilgan yoki pensioner bir muddat chet elda bo'lib kelgan bo'lsa, qo'shimcha tasdiq talab qilingan bo'ladi. Mana shunday mayda ko'ringan narsalar iyul oyida pul olishga bevosita ta'sir qilishi mumkin. Endi men iyul oyida ulgurib bajarish kerak bo'lgan 5 ta narsani birma-bir tushuntiraman. Kim xavotir olishi kerak? Kim xotirjam bo'lishi mumkin? Qaysi joyga borish kerak? Qanday hujjat olib borish kerak? Hammasini tartib bilan aytaman. Eng birinchi tekshiriladigan narsa bu bank kartasi. Hozir pensiya oluvchilarning katta qismi pulini bank kartasiga oladi. Bank kartasining old tomonida amal qilish muddati yozilgan bo'ladi. Masalan, 7 ming gektar deb yozilgan bo'lsa, bu karta 2004 yil iyul oyigacha amal qiladi degani. Ba'zi odamlar bu yozuvga e'tibor bermaydi. Karta qo'lida bor. Bankomatdan oldin pul olgan, demak yana olaman deb o'ylaydi. Lekin karta muddati tugasa, pensiya tushishi yoki yechib olishda muammo bo'lishi mumkin. Men misol keltiraman. Altdagi yoshli otaxon har oy 1 million 200 ming so'm pensiya oladi. U iyul oyida bankomatga boradi, karta ishlamaydi. Banka borsa, karta muddati iyun oxirida tugaganini aytishadi. Yangi karta chiqarish uchun bir necha kun ketadi. Natijada otaxon dori olishni ham, kommunal to'lovni ham kechiktiradi. Bu yerda davlat pensiyani bermay qo'ygani yo'q, muammo bank kartasining o'z vaqtida almashtirilmaganida. Shuning uchun men pensionerlarga aniq tavsiya beraman. Iyul boshlanmasdan yoki iyulning birinchi kunlarida kartangizni ko'rib chiqing. Amal qilish muddati tugayotgan bo'lsa, bank filialiga boring. O'zingiz bilan shaxsni tasdiqlovchi hujjat, eski karta va telefoningizni olib boring. Agar siz yura olmasangiz, farzandingiz bankka borib, bankdan qanday tartibda yordam olish mumkinligini so'rasin. Ba'zi holatlarda mobil ilova, jol markaz yoki ishonchnoma orqali masala hal qilinadi. Lekin har bir bankning tartibi boshqacha bo'lishi mumkin. Kimlar albatta xavotir olish kerak? Karta muddati iyul, avgust yoki sentabrda tugaydiganlar. Oxirgi oylarda karta orqali pul yechishda xatolik ko'rganlar. SMS xabarnoma kelmay qo'yganlar. Bank kartasini yo'qotganlar. Telefon raqami almashgan, lekin bankka yangi raqamni bildirmaganlar. Chunki pensiya tushgan haqida xabar kelmasa, odam pul tushmagan deb o'ylashi mumkin. Aslida esa xabar tizimi ishlamayotgan bo'ladi. Kimlar xotirjam bo'lishi mumkin? Karta muddati hali uzoq bo'lsa, oxirgi oyda pensiya normal tushgan bo'lsa, karta orqali pul yechishda muammo bo'lmasa, bankdagi telefon raqam to'g'ri bo'lsa, bunday odamlar faqat nazorat qilib qo'ysa yetadi. Lekin baribir men har oy bir marta kartaning holatini tekshirishni tavsiya qilaman. Ikkinchi muhim masala bu shaxsiy hujjatlar. Pensiya tizimida odamning ism, familiyasi, tug'ilgan sanasi, pasport yoki ID karta ma'lumotlari, yashash manzili, telefon raqami va boshqa ma'lumotlar to'g'ri bo'lishi kerak. Agar siz yangi ID karta olgan bo'lsangiz, familiyangiz o'zgargan bo'lsa,
manzilingiz o'zgargan bo'lsa yoki eski pasportingiz o'rniga yangi hujjat olgan bo'lsangiz, bu ma'lumot tegishli tashkilotlarda yangilanganiga ishonch hosil qiling. Nima uchun bu muhim? Chunki tizimlarda eski ma'lumot tursa, to'lovni aniqlash, bank hisobiga bog'lash yoki murojaatni ko'rib chiqishda ortiqcha savollar paydo bo'ladi. Masalan, ayol kishi turmushga chiqqanidan keyin familiyasini o'zgartirgan, lekin bankda eski familiya, pensiya olganda yangi familiya turibdi. Bunday holatda pul tushishi kechikishi yoki bankda operatsiya qilishda qo'shimcha tekshiruv talab qilinishi mumkin. Yana bir hayotiy misol. Onaxon eski pasport bilan pensiya rasmiylashtirgan. Keyin ID karta olgan, lekin pensiya bo'limiga bu haqda xabar bermagan. Bir kuni bankda hujjat ma'lumotingiz mos kelmayapti deb aytishadi. Onaxon, men har oy pensiya olib yurganman-ku deb hayron bo'ladi. Aslida muammo shunda, tizimdagi ma'lumot vaqtida yangilanmagan. Natijada u bir necha joyga borishga majbur bo'ladi. Men tavsiya qiladigan amaliy qadam shunday. Iyulda pul olishdan oldin hujjatlaringizni bir joyga yig'ing. ID karta yoki pasport, pensiya guvohnomasi bo'lsa, bank kartasi, telefon raqamingiz, yashash manzilingiz bo'yicha hujjat yoki ro'yxatdan o'tgan manzil ma'lumoti. Agar oxirgi 1 yil ichida hujjat almashtirgan bo'lsangiz, pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki tegishli davlat xizmatlari markaziga murojaat qilib, ma'lumotlar yangilanganini tekshirtiring. Kimlar ayniqsa e'tibor berishi kerak? Pasportdan ID kartaga o'tganlar, familiyasi o'zgarganlar, boshqa tuman yoki shaharga ko'chib o'tganlar, chet eldan qaytib kelganlar, telefon raqamini almashtirganlar, bankdagi hisob raqamini yangilaganlar. Kimlar kamroq xavotir olishi mumkin? Hujjatlari o'zgarmagan, manzili o'zgarmagan, oxirgi oyda pulni muammosiz olganlar. Lekin ularga ham ma'lumotni tekshirib qo'yish zarar qilmaydi. Uchinchi masala ko'pchilik oilalarda uchraydi. Ba'zi pensionerlar sog'lig'i sababli bankka yoki pochta bo'limiga o'zi bora olmaydi. Ularning pensiyasini farzandi, turmush o'rtog'i, nabirasi yoki boshqa ishonchli odam olib beradi. Buning uchun ko'pincha ishonchnoma kerak bo'ladi. Mana shu ishonchnomaning muddati tugasa pulni olish imkoni bo'lmay qoladi. Men buni juda ko'p ko'rganman. Odamlar ishonchnomani bir marta rasmiylashtirib, endi doim ishlaydi deb o'ylaydi. Aslida ishonchnomaning aniq muddati bo'ladi. Muddati tugagan kuni u hujjat orqali bank yoki pochta pul bermasligi mumkin. Bu qoida pensionerni qiynash uchun emas. Pulni begona odam noqonuniy olib ketmasligi uchun qo'yilgan. Misol uchun 75 yoshli bo'yjon yurishga qiynaladi. Uning pensiyasini qizi olib keladi. Ishonchnoma 6 oyga berilgan. Muddati 10 iyulda tugaydi. Qizi 15 iyulda bankka borsa, bank ishonchnoma muddati o'tgan deb pul bermaydi. Endi bo'yjonni notariusga olib borish yoki uyga notarius chaqirish kerak bo'ladi. Bu esa vaqt, xarajat va azob degani. Agar qizi 1 iyulda ishonchnoma muddatini tekshirganida hammasi vaqtida hal bo'lardi. Shuning uchun men har bir oilaga aytaman, agar pensiyani pensionerning o'zi emas, boshqa odam olayotgan bo'lsa, hujjatlarni albatta tekshiring. Ishonchnoma qachon berilgan, qachongacha amal qiladi, qaysi bank yoki qaysi operatsiyalar uchun ruxsat berilgan, pul olish huquqi aniq yozilganmi? Hammasiga qarang. Ba'zan ishonchnomada faqat hujjat topshirish yoziladi, lekin pul olish huquqi ko'rsatilmagan bo'ladi. Bunday hujjat bilan bank pensiya pulini bermasligi mumkin. Agar pensioner yura olmasa, notarius xizmatlari bo'yicha oldindan maslahat oling. Ba'zi holatlarda notarius uyga kelishi mumkin, lekin buning tartibi va to'lovi bo'ladi. Shuningdek, bankdan ham so'rang. Ular pensionerning holatiga qarab qanday yechim taklif qiladi. Karta orqali yechish mumkinmi? Mobil ilova bormi? Yaqin qarindoshga ruxsat berish uchun qanday hujjat kerak? Hech qachon bank kartasini va PIN kodni begona odamga bermang. Hatto tanish qo'shni yoki uzoq qarindosh bo'lsa ham pul masalasida hujjatsiz ishonish xavfli. Bu bank bo'yicha kimlar xavotir olishi kerak? Pensiyasini boshqa odam orqali oladiganlar, nogironligi yoki kasalligi sababli o'zi bora olmaydiganlar, ishonchnoma muddati yaqin tugaydiganlar, vasiylik yoki homiylik hujjatlari asosida pul olinadigan oilalar. Kimlar xotirjam? Pensiyasini o'zi kartadan olayotgan, hujjati o'z nomida bo'lgan va hech kim orqali pul olmaydigan pensionerlar. Lekin ularning farzandlari ham kartadan foydalanish xavfsizligiga e'tibor berish kerak. 4-masala ko'pchilik bilmaydigan, lekin juda foydali bo'lishi mumkin bo'lgan masala, ayrim pensionerlar qo'shimcha to'lov, ustama, kompensatsiya yoki qayta hisoblash huquqiga ega bo'lishi mumkin.
Hamma ham buni o'zi bilmaydi. Ba'zan odam yillar davomida kamroq pul olib yuradi, keyin ma'lum bo'ladiki, u qo'shimcha to'lovga haqli bo'lgan, faqat hujjat topshirmagan. Men bu yerda bitta narsani aniq aytaman. Har bir qo'shimcha to'lovning o'z sharti bor. Masalan, nogironlik guruhi, boquvchisini yo'qotganlik, parvarishga muhtojlik, mehnat staji, mukofot yoki unvon, urush yoki front orti bilan bog'liq maqom ayrim kasb toifalari yolg'iz yashash holati. Kommunal yoki ijtimoiy yordamga aloqador kompensatsiyalar bo'lishi mumkin. Bularning hammasi ham hammaga berilmaydi. Lekin siz o'zingizga tegishli imkoniyatni tekshirib ko'rmasangiz, hech kim siz uchun uyma-uy yurib aniqlab bermaydi. Oddiy misol, pensioner ayol 30 yil ishlagan, lekin ayrim ish yillari pensiya hisobiga kiritilmagan bo'lishi mumkin, chunki arxiv hujjati vaqtida topilmagan. Keyin farzandi arxivdan ma'lumotnoma olib keladi. Natijada pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Bu har doim katta summa bo'ladi degani emas, lekin ba'zan oyiga 100 ming, 200 ming yoki undan ham ko'proq farq qilishi mumkin. Bir yil hisoblasangiz, bu sezilarli pul. Yana bir misol, otaxon nogironlik guruhini olgan, lekin pensiya bo'limiga tegishli tibbiy ma'lumotnoma yoki qarorni o'z vaqtida taqdim etmagan. U hamma joyda ma'lumot bor-ku deb o'ylagan. Lekin amalda ayrim holatlarda ma'lumot avtomatik tushsa ham tekshirtirib qo'yish kerak. Aks holda qo'shimcha to'lov kechikishi mumkin. Shuning uchun men har doim aytaman, sizda yangi maqom, yangi hujjat, yangi imtiyoz paydo bo'lsa, uni tegishli tashkilotga ko'rsatib, ro'yxatga olinganini tasdiqlating. Iyul oyida nima qilish kerak? Birinchidan, oxirgi pensiya miqdorini yozib oling. Masalan, siz iyunda qancha oldingiz? 1 million 2 mingmi? 1 million 300 mingmi? 2 millionmi? Ikkinchidan, sizda oxirgi vaqtda o'zgarish bo'lganmi? O'ylab ko'ring, sog'liq bo'yicha guruh berildimi? Turmush o'rtog'i vafot etdimi? Qaramog'ingizda kimdir bormi? Ish tajingiz bo'yicha yangi hujjat topildimi? Mukofot yoki unvon bo'yicha hujjat bormi? Uchinchidan, pensiya jamg'armasi bo'limiga borib yoki ishonch telefoni orqali so'rang. Mening pensiyam bo'yicha qo'shimcha to'lov yoki qayta hisoblashga asos bor yo'qligini tekshirib bering deb murojaat qiling. Murojaatda aniq yozish kerak. Pensiyamni oshirib bering deb umumiy yozishdan ko'ra. Mening mehnat stajimga falon yillardagi ish davri kiritilmaganini tekshirib berishingizni so'rayman. Yoki nogironlik hujjatim asosida pensiya miqdori qayta ko'rib chiqilishi mumkinmi? Aniqlab berishingizni so'rayman deb yozish foydaliroq. Chunki aniq savolga aniq javob olish oson bo'ladi. 5-narsa iyuldagi to'lov sanasi. Yashash holati va tasdiqlash talablarini oldindan aniqlash. Endi eng muhim va ko'pchilik e'tibor bermaydigan 5-masalaga keldik. Bu to'lov sanasi va pensionerning bo'yicha tasdiqlash masalasi. Har oyda pul bir xil kunda tushavermasligi mumkin. Dam olish kunlari, bayramlar, banklar operatsiyalar, pochta jadvali, hududiy to'lov rejalari sababli to'lov sanasi biroz oldinga yoki orqaga surilishi mumkin. Odamlar esa bir kun kechiksa ham vahimaga tushadi. Pensiyamni to'xtatishdi, pulim yo'qoldi, menga bermay qo'yishdi deb o'ylaydi. Men shuni tushuntiraman. Avvalo to'lov sanasini aniqlang. Agar odatda 10 sanada tushsa, lekin 10 sana dam olish kuniga to'g'ri kelsa, pul 11 yoki 12 sanada kelishi mumkin. Agar pochta orqali olsangiz, pochtachining jadvali bo'ladi. Bir mahallada 8 sanada tarqatilsa, boshqa mahallada 12 sanada tarqatilishi mumkin. Shuning uchun birinchi qadam vahima emas, aniqlik bo'lishi kerak. Lekin yana bir nozik masala bor. Ba'zi holatlarda pensionerning tiriklik holati, yashash manzili, chet elga chiqib kelgani yoki doimiy yashash joyi bo'yicha qo'shimcha tekshiruv talab qilinishi mumkin. Men buni oddiy qilib tushuntiraman. Tizim pensiya haqiqatdan ham o'sha odamga berilayotganini, u odamning ma'lumotlari to'g'ri ekanini tekshiradi. Bu pulni himoya qilish uchun kerak. Agar pensioner uzoq muddat boshqa joyda bo'lgan bo'lsa, boshqa manzilga ko'chgan bo'lsa yoki uning nomidan boshqa odam pul olayotgan bo'lsa, qo'shimcha tasdiq so'ralishi mumkin. Misol, pensioner 3 oy qizining uyida boshqa viloyatda yashadi. U ro'yxatdagi manzilda yo'q edi. Pochtachi bir necha marta kelib topmadi. Keyin to'lov jarayonida savollar paydo bo'ldi. Yoki boshqa misol. Pensioner chet elga farzandinikiga borib keldi. Keyin pensiya to'lovida kechikish bo'ldi. Bunday holatda odam menga pul bermay qo'yishdi deb o'ylamasin. Tegishli bo'limga borib o'zining kelganini, yashash manzilini, hujjatlarini ko'rsatib, masalani aniqlashtirish kerak.
Agar siz pochta orqali naqd pul olsangiz, iyulda uyda bo'lish jadvalini ham hisobga oling. Pochtachi keladigan kunlarda uyda bo'lmasangiz, pul darhol yo'qolmaydi. Lekin qayta olish uchun pochta bo'limiga borish yoki qayta kelish jadvalini kelish kerak bo'ladi. Agar siz kasalxonada bo'lsangiz yoki vaqtincha boshqa joyda bo'lsangiz, farzandlaringiz oldindan pochta yoki pensiya bo'limidan tartibni so'rasin. O'zi yo'q, lekin pulni menga bering degan gap hujjatsiz ishlamaydi. Endi men qoidalardan tashqari ko'pchilik tushunmaydigan nozik joylarni aytaman. Birinchi noziklik. Pensiya pulining kechikishi har doim ham pensiya bekor bo'lganini anglatmaydi. Avval bankni tekshiring, keyin kartani tekshiring, keyin pensiya bo'limidan so'rang. Agar pul kartaga tushgan, lekin yechib bo'lmayotgan bo'lsa, bu pensiya bo'limining emas, bank operatsiyasining muammosi bo'lishi mumkin. Ikkinchi noziklik, SMS kelmasa pul tushmagan degani emas. Telefon raqami o'zgargan, SMS xizmati o'chgan. Telefonda xotira to'lgan, aloqa yomon bo'lgan bo'lishi mumkin. Bankomat, mobil ilova yoki bank operatori orqali balansni tekshiring. Uchinchi noziklik, birov men sizga pensiyangizni tezlashtirib beraman desa ehtiyot bo'ling. Pensiya to'lovini tezlashtirish, qo'shimcha pul chiqarish, navbatsiz rasmiylashtirish kabi va'dalar ko'pincha firibgarlik bo'lishi mumkin. Hech kimga karta raqami bilan birga SMS kodni bermang, PIN kodni aytmang. Telefoningizga kelgan tasdiqlash kodini hatto o'zini bank xodimi deb tanishtirgan odamga ham bermang. Haqiqiy bank xodimi sizdan SMS kodini so'ramaydi. 4-noziklik, hujjat topshirganingizda albatta tasdiq oling. Ariza topshirsangiz, kirim raqami, qabul qilingan sana yoki elektron murojaat raqamini saqlab qo'ying. Ertaga men topshirgan edim deganingizda isbot bo'lishi kerak. Agar farzandingiz siz uchun murojaat qilsa, u ham barcha nusxalarni telefonida rasmga olib qo'ysin. 5-noziklik, pensioni vafot etgandan keyin uning kartasidan pul yechish masalasi juda ehtiyotkorlik talab qiladi. Bu yerda meros, dafn puli, oxirgi to'lovlar kabi alohida tartiblar bo'lishi mumkin. Lekin vafot etgan odamning kartasidan PIN kod bilan pul yechish keyinchalik huquqiy muammo tug'dirishi mumkin. Shuning uchun bunday og'ir holatda bank va tegishli pensiya organidan rasmiy tartibni so'rash kerak. Endi men sizga aniq ro'yxat beraman. Iyulda pulni muammosiz olish uchun bugunoq yoki ertaga quyidagi ishlarni qiling. Birinchi qadam. Bank kartangizni qo'lingizga oling va amal qilish muddatini tekshiring. Agar muddat tugayotgan bo'lsa bankka boring. O'zingiz bilan ID karta yoki pasport, eski karta va telefon olib boring. Ikkinchi qadam. Oxirgi pensiya tushgan sanani va summani yozib qo'ying. Masalan, iyun oyida undik sanada 1.400.000 so'm tushdi deb daftar yoki telefoningizga yozing. Shunda iyulda farq bo'lsa aniq solishtirasiz. 3-qadam. Hujjatlaringiz o'zgargan bo'lsa, pensiya jamg'armasi bo'limiga, davlat xizmatlari markaziga yoki tegishli tashkilotga murojaat qiling. Mening shaxsiy ma'lumotlarim pensiya tizimida to'g'ri aks etganini tekshirib bering deb so'rang. 4-qadam. Agar pensiyani siz uchun boshqa odam olayotgan bo'lsa, ishonchnoma muddatini tekshiring, qachon tugaydi. Pul olish vakolati yozilganmi? Qaysi bankda amal qiladi? Hammasini ko'rib chiqing. Muddat tugashini kutmang, oldindan yangilang. 5-qadam. Sizda qo'shimcha to'lovga asos bo'lishi mumkin bo'lgan hujjatlarni yig'ing. Mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomasi, nogironlik hujjati, bo'g'uvchisini yo'qotganlikka oid hujjat, mukofot yoki unvon hujjati, vasiylik yoki homiylik hujjati bo'lsa, ularni tartibga soling. Nusxa qildiring. Aslini alohida saqlang. 6-qadam. To'lov sanasini aniqlang. Bank kartasiga tushsa, bank ilovasi yoki bankomat orqali tekshiring. Pochta orqali olsa, pochta bo'limidan tarqatish jadvalini so'rang. Agar belgilangan sanadan bir necha kun o'tsa, shundan keyin murojaat qiling. 7-qadam. Barcha murojaatlarni yozma yoki elektron shaklda qoldirishga harakat qiling. Og'zaki so'rash yaxshi, lekin yozma murojaatning kuchi boshqacha. Ariza yozganda ism, familiya, tug'ilgan sana, manzil, telefon raqam, pensiya turi va aniq savolni yozing. Masalan, iyul oyi pensiya to'lovining kechikish sababini aniqlab berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. 8-qadam. Firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Hech kimga PIN kod bermang, SMS kod aytmang. Kartangizni suratga olib yubormang. Agar kimdir telefon qilib pensiyangizga qo'shimcha pul tushiramiz, kodni ayting desa, darhol suhbatni to'xtating. Keyin bankning rasmiy raqamiga o'zingiz qo'ng'iroq qiling. Bugun men sizlarga iyul oyida pensiya pulini vaqtida olish uchun ulgurib
bajarish kerak bo'lgan 5 ta asosiy narsani tushuntirdim. Bank kartasi va hisob raqamini tekshirish, shaxsiy hujjatlarni yangilash, ishonchnoma muddatini ko'rish, qo'shimcha to'lov va qayta hisoblash imkoniyatini aniqlash, to'lov sanasi hamda yashash holati bo'yicha tasdiqlarni oldindan bilish. Ko'ryapsizmi, bu ishlarning hech biri murakkab emas. Lekin vaqtida qilinmasa, odam o'z pulini kutib qolishi, bank bilan pensiya bo'limi o'rtasida yugurishi, keraksiz asabiylashishi mumkin. Mening maslahatim shuki, iyulni kutib o'tirmang, hujjatlaringizni bugun tekshiring. Agar ota-onangiz pensioner bo'lsa, ularga yordam bering. Karta muddatini ko'ring, hujjatlarni tartiblang, ishonchnomani tekshiring, pensiya miqdorini yozib boring. Shunda pul masalasida aniqlik bo'ladi. Kechikish bo'lsa ham sababini tez topasiz. Sizlarda iyul oyidagi pensiya to'lovi, karta, ishonchnoma yoki qo'shimcha to'lovlar bo'yicha savol bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Qaysi muammo sizda ko'proq uchrayapti? Pul kech tushyaptimi? Karta ishlamayaptimi? Hujjat talab qilishyaptimi? Fikringizni yozing. Boshqalarga ham foydasi tegadi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni pensioner yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtida aytilgan maslahat bir oilani katta muammodan saqlab qolishi mumkin.